Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Pavloniya ko'chatlarini mana shunaqa qilib sotyapmiz. Mana shunaqa ko'chatlar mana 22 000 da ko'p olganga kelishtirib beramiz. Sal yuqalari bor, mana bulari mana 18 000 da. Mana shunaqa o'rab, jo'natib manzillarga beramiz, yuboramiz. Agar uzoqroq joy bo'lsa Toshkent viloyatiga mana texnический stress qilamiz. Katta mashinaga joylab jo'natib yuboramiz mana. Mana mana shunaqa. Hozir mana bu tomonda o'sgani. Mana bular polniy M1. Mana yo'g'onligi tomirlarni kesmay shunday kovlab nechta bo'lsa, bu pitomnigimizda mana 6000 ta bor. Mana qanaqa yo'g'on bo'lgan. Bu M1. Mana balandligi. Buni yaqin qilib ekkanmiz sotish maqsadida, mana shunaqa 40 ga 40, 40 ga 30 bir xil joylari mana. Bu pitomnikda mana mana shunaqa o'sgan. Mana bariglarini mana sekin-sekin mana sovuq tushdi, qorayib to'kilishni boshlayapti mana. Hammasi Pavloniya. Mana. Masalan, qo'shni respublikalar Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonlarga ham любом количество jo'natamiz, qancha kerak bo'lsa, mana o'rtalarda mana mana shunaqa hammasi mana shunaqa o'sgan. Kanalimizga obuna va podpisatsiya bo'lsanglar, hozir bundan katta pitomnigimizni ko'rsatamiz. Yog'da 60 000 ta ekilgan mana. Hammasi Pavloniya. FT bilan bizda M1. Boya u tomonda ko'rsatganim M1, bu tomonda mana polni FT ekilgan. Bular masalan texnический stress qilsanglar tek o'sadi bu daraxt. Terek, o'zimizni Mirza Terekdan bu daraxtlar ancha tez o'sadi. Mana bu tarafdagilar mana M1. Mana yo'g'onligi. Shunaqa o'sgan. Barcha respublika O'zbekistonda respublikasiga mana dostavkalarimiz bor. Viloyatlarga qancha kerak bo'lsa Qoraqalpog'iston, hamma joyga mana qancha olishlarga qarab jo'natamiz. Masalan, Toshkent viloyati bo'lsa 20 ta 30 ta bemalol tortinmay telefon qilsanglar, o'zimiz taksilarga joylab jo'natib yuboramiz. Xohlasanglar o'zingizlar kelib o'zingizlarga yoqqan ko'chatlarni xarid qilsanglar, mana shunaqa. Hammani mana shunaqa o'sgan. Yaqin qilib ekkanmiz, mana shuncha mana o'stirganmiz. O'zimiz tomirdan ko'paytirganmiz hammasini. Mana. Suvda asnovnoy suv. Suv yaxshi bersanglar, agrotexnika o'zlarini yaxshi agrotexnikalarni o'zimiz to'g'ri o'rgatamiz. Mana shunaqa qalin bo'lgan. Mana. Bizdan xarid qilgan vatandoshlarimiz o'zimiz mana shunaqa ko'paytirishlarni ham o'rgatamiz. Agrotexnikalarni to'g'ri o'rgatib mana shunaqa rezultatga ega bo'lasizlar. O'zimiz ham mana ko'chatlarni sotib olib, mana shuni hammasini tomirdan ko'paytirganmiz mana. Mana mana shunaqa o'sgan. M1 navlar, M1 FT hozir O'zbekiston bo'yicha eng yaxshi nav mana.
Allah xohlasa mana bu tomonga ham ekamiz. Yana yil niyat bor mana. Kurgavoy mana 6000 ta shotga chiqqan. Hammasi mana Pavloni. Mana yo'g'onligi. Mana shunaqa pavloniyalarni mana 22 mingdan qilib beramiz. Yana ham ko'proq olsanglar, yana ham kelishtirib beramiz. Sal mana 2 metrdan balandlarni mana 18 mingdan qilib beramiz mana. Masalan, bular mana 22 ming. Mana 22 minglik ham mana. Mana qanaqa bo'lgan. Mana yo'g'on. Agar buni texnicheski srez qilib eksanglar, yana yil buni balandligi 9 metrdan bemalol oshadi. Bizda 9.5-10 metr bo'lganlari bor. Xuddi mana shuni o'sha pavloniyalar tomirda mana 10 metrga, mana 9.5 metrga yetkizganmiz bo'yini. Mana mana shuni qo'sgan mana. Xohlagan vatandoshlarimiz qiziqqan aziz yurtdoshlar, mana shunaqa daraxtlar ekinglar, buni foydasi juda ham yaxshi. 6 yilda 1 kub bo'larga mana sort bu FT bilan M1. Rasa zo'r o'sadi. Mana suvda oldida bo'lganlar mana qanaqa yo'g'on bo'lgan mana. Yoshi bir xil o'sha yuqalar bilan. Tomiri lekin zo'r buni. Katta bo'lgan o'sha tomiri bilan mana balandligi mana. M1. Yarimi M1, yarimi FT mana. Mana qanaqa o'sgan. Mana shunaqa bo'lgan. Aziz yurtdoshlar, bemalol tortinmay telefon qilinglar. O'zimiz o'rgatamiz agrotexnikalarni. Yana ham kelishtirib beramiz. Ko'chatlarimiz juda ham ko'p. Qo'shni respublikalar, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiyada bo'lgan vatandoshlarim, masalan, musofirchilikda yurgan vatandoshlarim shu daraxtga qiziqqan bo'lsa, aka-ukalaringizga maslahat qilib shunaqa ekish niyatingizlar bo'lsa, ukalaringiz jo'natsanglar, o'zimiz mana shu yerlardan kovlab manzilingizga jo'natamiz. Kanalimizga obuna bo'lsanglar, hali ko'p videolarni ko'rishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar.